ranglarni bir-biriga uyg'unlashtirish fani bu koloristika bo'ladi. Bir-biriga tushadigan ranglar, uni har bitta rangni o'zini interyerda ishlatganda, ayniqsa X-rayda ham aniq raqamlari bo'ladi. Shu raqam asosida fasadlik material tanlansa, ya'ni shifrovka qilib qo'yilsa, keyin uni hayotga tatbiq etilish bosqichida qaysi kraska tushadi, qaysi rang tushadi, qanaqa material tushadi, aniqlashtirish unchalik qiyin bo'lmaydi. Buni demak, RGB sxemasini ham internetdan topish mumkin. Har bitta rangi, asosiy kraskalarning rangi RGB rangini topib foydalansa, i kraskalarni internetdan qidirib aniq o'shani o'zini foydalansa maqsadga muvofiq bo'ladi.